Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugungi sotuvga chiqqan ko'chmas mulkimiz Urganch City'da 5 etajli domni 4-etajında yine ajoyib aldanda futbolni plashatkalari, etski plashatkalari, boshqalarga ega ajoyib kvartiramiz. Etski plashatkalar bilan bolalarimiz o'ynab yurish uchun azat. Aeroportskida Urganch City'da Belnaz hamma biladi. 5 etajli domni 4-etajında Euro remont cihazları bilan, içinde stoychni cihazları bilan 59 kvadrat 2 xonalı kvartira sotuvda. Mesela gittik birgalikda girib tanishtirib chiqamiz. Hurmatli obunachilar, kvartiramizga girib keldik. Toza domda 2 xonalı 59 kvadrat Euro remontdan chiqib turgan cihazları bilan, içinde xolodilnik, televizor, konditsioner, kir mashin, ish qilib hamma narsa, перехожка deysizmi? Hamma mo'ykalarining bu qo'lyodon to'mishkalaridan 2-3 dan qo'yilgan. Aynalarni e'tiborlasizlar, palancha so'ndiradi. Mana simlari tozadan bozim tozada o'tiriladi. Eshiklarimiz ham e'tiborlasizlar. Giraverish перехожкamiz, yana перехожка mebellari top-toza, hovlilari oyoq demagan, o'tirib döşalib sotib chiqib uyimiz. Registralni e'tiborlasizlar. Şu banidan başlayalım. Birinci şu gerekli hammamını gösterip öteli. B'de bir tomişken rakibine yaxsısından, B'de bir hammamda. İtibaratesinde unitazlarını görünme. Yaxsısından, importnisinden koyulgan. Bu Koko'dan ham qimmat turadi xeylisi bu. B'de registrlarıyla Ariston, 9 liradan vitişkesi, kir maşini taptaza işletilmeyen. Vannalarını çotkisinden koyuyor. Yine giyin imletip alıngan bir acayip. Yine silisiterleri zor yanından itibaret etse dapatolog kafe. Aynaları hem mevcut tayar. İsu, soğuk su, gaz, svet hemen her sabah yengi domda 59 kvadrat 2 xonalı Euro remontdan çıkan cayımız. Uyumuzun aşxanasını gösterip ötemiz. Aşxanamız pastel laminat 100%, gaz plitasi yengi, mebelleri yengi, vitişkeleri, xodimlik e'tiborat etse bu katta gigant inverter, ziflerden xodimliklar paketleri bilan top-toza. Bu yerda bir aynası bo'ladi kuxnani, bu yoqda eshik, balkona chiqadi. 2 metre 4 metrelik balkonu bu acayip. Bu spaneli aynası, kondisyoneri, lüstralar hamma narsa tayyor holatda. Uyimizin narxini video davomida aytib o'tamiz. Ajoyib narxda tayyor kvartiramiz. Ijaraga bersam yashaysizlarmi? Olgan odamni o'zi biladi. Bir de spanisi. Spanini razmeri 5 metre 3 metrede tushgan 520'ye. Yani acayip bo'lib turibdi chiroyli. Pastel laminat rossiyskiy gilamla döşalgan. Eshiklar ham e'tiborat etsizlar, bu yerda chotki yaxshidan qo'yilgan ruchnoy robota, sho'ra zakazini o'ttirilgan. Kvadrati 100 dollar turadi eshigimizni. MDF'ni zo'r xilasidan tozmaz. Перехожка mebellarimizni aytib o'tdik. Oyoq telleri topli pol kafelatilgan girgan yerimiz. Keyin bu ham laminat bo'lib keladi. Zolimizga giramiz. Yana fayzli bir ajoyib xonadon, konditsioner. Shuniki qoladi. Ustallar, gilamlar, boshqa televizor. Hamma narsa qoladi, ko'rib turgan narsalaringiz. Zifler firmasının kondisyonerleri. Narxına keladigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, 460 milyon deb turibdi egalari. Hujjatlar tayyor holatda 100%. Lokatsiyamiz Urganch City'da. 5 etajli domning 4-etajında
Euro remont cihazlari bilan sotuvda. 460 milyon. Gelişib beriladi üstünde. Bemalol qiziqtirildi ekrandagi nomerlara murojaat qilaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.